otamın diyalmaganlardan. Tabir bering tushimga. Tabir bering tushimga netsam ta'qib etmaydi. Ko'zlarimdan bolamning kulgulari ketmaydi. Meni hamma kutar u, bitta o'lim kutmaydi osmon to'la havolar. Faqat menga yetmaydi. Faqat menga yetmaydi. Qibla tomon qayerda yuzim burib qo'y bolam, balki ketgum sayrga yuz ko'zimga to'y bolam. Faryod solma. Kar dunyo eshitmaydi qo'y bolam, o'rtansam ham qabrimda o'rtaydi bir o'y bolam. Mushtoqlikning yarasi mahshargacha bitmaydi. Kelib-kelib turarman, ko'ngling bo'lsin xotirjam, ranjimasman qoshimga har kun borolmasang ham. Bu oxirgi siylovmas. Bardam bo'linglar, bardam. So'nggi bora suv tutqaz sen bersang obi zamzam. Endi sensiz suvga ham mening tishim o'tmaydi. Zuvala mazaldan xom. Ammo qismat rasida. Hozir qishmi yo bahor deraza orqasida. Kuz bo'lsa ham mayliga. Havo bersa bas edi. Axir men ham bitgandim. Xazonlarga qasida. Tinch qo'yib qo'ymas bu dard, tinchitib ham qo'ymaydi. Shamoldan uchqur edim, bir sabocha shashdim, yo'q. Shamolmidi yo bo'ron yuragimga soldi suq. Dunyo satqa pallamda bo'layapman tasadduq. Baqalar yerdan turib yulduzlarga urar do'q. Yulduzlarga urar do'q madorim. Manglaydagi chivinga ham yetmaydi. Oh charchatdi hayotning bergan o'lik umidi. Men-ku mayli sochimning oqargani shumidi. Tiriklikda ming bora o'ldirganing kammidi so'roqlansam, so'ralsam. Darvoqi men kim edim? Dard degani birgina o'lish bilan bitmaydi. So'roqlansam, so'ralsam. Darvoqi men kim edim?